Onangizni ham yaxshimi, bolalar? Xudoga shukur. O'g'illar, qizlar, Sog' hammasi, nevaralar, salomat. Hammasi yaxshimi, kelinlar? Yaxshi. Qanday, yaxshimi, kechim olsin. Qizlar qanday, yaxshimi hammasi? O'g'illar, qizlar, Yurboyim yaxshimi, bormi? Ota onalar o'zim yaxshi. O'zim yaxshimi, kechim olsin. Ahvoli yaxshimi, bormi? O'tib ketasiz, qo'lim mana ko'rib qolsa, to'xtay bo'lmasa yo'q. Начальник kelayotganda. Yo'q, tez sayin, tez sayin qo'l chiqib qoladi. Tezroq o'tib ketaylik deymiz. Qo'l chiqib qolib ketasiz deydi. Yaxshimi? O'g'illar, qizlar. Rahmat. Ana yerga mana baylab qo'y, shu yerda to'xtab, keyin o'tadi. Ha. Endi kun bo'yi ko'chaga o'tiraymi? Mashinalarni baylab, ochib, qaboqqa tutib o'tirishim kerak. Uzoq yurmaylik. O'tiring. Nargiza ketganmi kunlikka? Nargiza yo'q uyga. Ha. Kasha yemadim zaten. Dumaloqqa olib aylanib bo'lib qolasiz. Bugun biz deb boshlaydi. Yig'ildik deb. Anaga tashlang. Toniga tashlang. Tayindan keyin onam yetalab yuribdi kenja kelin deb. Shart olib ketib, xotin ham ketirib olib ketib tashlasa. Meni xotinimni qayta anavi aylantiring deb. Kimga o'xshaydi bu? Es. Botirga o'xshaydi, kimga o'xshaydi? Sariqmi? Unasi ham sariq. Ko'rgani bo'lsam, Qora-ku. Ha? Qoraroq. Qora emas, sariq. Unasi sariq. Ko'k deng.